Assalomu alaykum, mana qadrli do'stim, qiyomatligim, oqibatligim do'stim Nurlo Qurbonov. Qalaysiz akajon, tinchmisiz? Bugungi tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim 100 yoshlarga kiring, oilangiz baxtiga doim sog' bo'ling. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, ilohim niyatingizga erishing akajon. Martabangiz ulug' bo'lsin, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Xalqni xizmatdan hech qachon charchamang. Nimaki dunyoga niyat qilgan bo'lsangiz, bugungi yaxshi tilaklar dunyodagi eng dahshati faqat bugun siz uchun tilab qolaman. Hozir musofirda yurman, inshaalloh nasib etsa yorug' yuz bilan O'zbekistonga borgandan keyin nasib bo'lsa shu oqibatimiz uzilmasin. Iloyim doim sog' bo'ling aka. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz shu niyatlaringizga erishing. Shu yaxshi yomon kuningizga iloyim man orqangizga borman aka. Qo'limdan kelgancha siz uchun turib beraman. Yana bir bor bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Alloh bergan umrni chiroyligini o'tkazing. Shu kelin bilan doim baxtli bo'lib, qo'sha-qo'sha farzandlarga, qo'sha-qo'sha nabiralarga bosh bo'ling akajon. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat.